Hammaga assalomu alaykum. Bugungi darsimizda sizlar bilan arterial gipertenziya patofiziyologiyasi haqida gaplashib o'tamiz. Bilamizki, arterial gipertenziyaning ikki xil turi farqlanadi. Bir essensial, ya'ni birlamchi hamda ikkilamchi gipertenziya farqlanadi. Buni birinchi navbatda farqini bilib olishimiz kerak. Birlamchi gipertenziya degani bu bemorda sodir bo'layotgan arterial gipertenziya u yoki bu sistemani faoliyati buzilishiga bog'liq bo'lmaydi. Yani ikkilamchi gipertenziya bo'ladigan bo'lsa, qaysidir misol uchun buyrakdir yoki endokrin tizimi, nevrologik yoki aortalarga bog'liq bo'lgan, qon tomirlariga bog'liq bo'lgan tizimlarning zararlanishi hisobiga aynan shu zararlanishda qandaydir klinik belgisi sifatida namoyon bo'ladi. Ikkilamchi gipertenziya shu o'zaro bir-biridan farq hisoblanadi. Ya'ni birlamchi, ya'ni essensial gipertenziyani sababini aytganda sababi noma'lum. Ya'ni bu narsani qayerdan kelib chiqyapti, qaysi organi zararlanish hisobiga kelib chiqyapti, bunga javob topolmaysiz. O'sha hisobiga essensial gipertenziya deb nomlaymiz va bu essensial gipertenziya barcha arterial gipertenziya holatlarini deyarli 90% qismini tashkil qiladi. Demak, 90% holatda aniq qandaydir yakka sababga bog'liq bo'lmagan holatda bemorda arterial gipertenziya rivojlanishi mumkin bo'lar ekan va bu essensial gipertenziya odatda shu 25 hamda 55 yoshli odamlar orasida ko'proq uchraydi, lekin biz bilyapmizki, bu yosh yana ham yosharyapti. 20 va 25 yoshlar orasidagi odamlarda ham arterial gipertenziya holatlarini kuzatishimiz mumkin bo'lyapti. Xo'p, endi essensial gipertenziya haqida gaplashib o'tadigan bo'lsak, bu normal holatdagi qon tomir diametri ko'ryapsiz, normal holatda joylashgan bo'ladi. Endi arterial gipertenziya bilan kasallangan bemorning qon tomiriga e'tibor beradigan bo'lsak, ularning qon tomiri ikki xil holatda o'zgargan bo'lishi mumkin bo'ladi. Bu normal holat. Xo'p, normal holatdagi qon tomir arterial gipertenziya bo'lgan bemorlarda ikki xil o'zgarar ekan. Demak, birinchisi bu yoki qon tomir qalinlashib qolgan bo'lishi mumkin. Qon tomir qalinlashib qolgan bo'lishi mumkin yoki qon tomir vazokonstriksiyaga uchragan bo'lishi mumkin bo'ladi. Vazokonstriksiyaga uchragan bo'ladi. Mana ko'ryapsiz, qalinlashgan qon tomiriga nimalar sabab bo'lishi mumkin deb aytadigan bo'lsak, birinchi navbatda bemorning yoshi. Ya'ni biz bilamizki, bemorning yoshi oshgan sari qon tomirlarida kalsiy tuzlarining to'planishi, ya'ni kalsiy tuzlar to'planib boradi qon tomirlarimizda. Natijada ular qon tomirlar devoriga o'tirgandan keyin qon tomirda bo'shlig'i, ya'ni diametri kichrayib boradi. Shuning hisobiga ular qon tomir devori qalinlashgan sari shu qonni oqimiga qarshiligi, ya'ni rezistentligini kuchaytirib boradi. Vazokonstriksiya-chi, birinchi o'rinda mana qalinlashgan qon tomiriga yoshdan tashqari balki biz kiritishimiz mumkin mana chekish. Chekuvchi odamlarda ham xuddi shunaqa holat, ya'ni ularning qon tomirlari qalinlashib ketib qolar ekan, shuning hisobiga ularda arterial gipertenziya rivojlanishi mumkin bo'ladi. Endi vazokonstriksiya-chi, vazokonstriksiya odatda stressga boy bo'lgan odamlarimiz, ya'ni stress holatida uzoq muddat yuradigan odamlarda ularda bilamizki, stress hisobiga simpatadrenal tizimning aktivlashuvi hisobiga qon tomirlar vazokonstriksiyaga uchrab boradi. Bundan tashqari semizlik holati ham misol qilib keltirishimiz mumkin bo'lar ekan. Demak, semiz odamlarda qon tomiri qalinlashmay, balki ularning qon tomiri spazm, ya'ni vazokonstriksiyaga uchragan bo'ladi. Xo'p, endi nima bo'lar ekan? Demak, shu vazokonstriksiyaga uchragan yoki qalinlashgan qon tomirlar hisobiga bu qon tomirlarni ingliz tilida systemic vascular resistance, ya'ni shu qon tomirlarni ular orqali o'tayotgan qonga qarshiligi ortib ketadi. Demak, biz mana bu joyda ortishini ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan. Natijada nima bo'ladi? Ularning qon tomirlari qarshiligi ortishi hisobiga bizda qon bosimini ham ortishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Mana bu ulanishda aytadigan bo'lsa, demak, qon tomirlari qalinlashyapti, qon tomirlarining rezistentligi ortyapti va qon bosimini ortishini kuzatishimiz mumkin bo'lar ekan. Xo'p, endi biz aytdikki, birlamchi arterial gipertenziyada yakka sababga bog'liq bo'lmaydi, lekin bu kasallikni keltirib chiqaradigan, ya'ni holatlarni keltirib chiqaradigan qandaydir xavf omillari mavjud bo'ladi. Bu eng katta xavf omili bu do'stlar bizda shu osh tuzini iste'molining ko'pligi juda muhim ahamiyat kasb etadi bizda. Ya'ni biz bilamizki, mana osh tuzi tarkibida natriy ko'p bo'ladigan bo'lsa, natriy iste'moli ko'p bo'ladigan bo'lsa bemorimizda
natriy ko'p. Mana biz bilamizki, natriy ko'pligi hisobiga natriy gigroskopik xususiyatga ega bo'ladi. Gigroskopik xususiyatga ega bo'lgan, ya'ni osmotik bosimni oshirish hisobiga shu buyraklar orqali natriy hamda o'zi bilan birgalikda suv ushlab qolinadi. Ya'ni suvning miqdori ortadi. Ketma-ketlikda beradigan bo'lsak, mana suv miqdori ortyapti. Buning hisobiga bizda natriy hamda suvning miqdori ortishi hisobiga qonning umumiy hajmi ortadi. Ya'ni qonning umumiy hajmi ortadi. Shuning hisobiga yurakdan chiqayotgan, biz bilamizki, yurakda minutlik hajmi, ya'ni 1 minutda yurakdan otilib chiqayotgan qonning hajmi ham ortadi. Nimani hisobiga? Bu narsa shu natriy hamda suvni miqdor ortganligi hisobiga qonning umumiy hajmi ham ortyapti. Shuning uchun yurakdan chiqayotgan qonning hajmi ham avtomatik holatda ko'tariladi. Endi biz bilamizki, yurakning minutlik hajmining ortishi ham bu qon bosimini ortishiga qisman yordam beradi. Chunki nima deydigan bo'lsangiz, qon bosimi aytamiz biz birinchi o'rinda yurakdan chiqayotgan qonning hajmi, ya'ni minutlik hajm bilan qon tomirlarining sistemik vaskulyar rezistansga teng bo'ladi. Ya'ni qaysidir birini ortishi, misol uchun minutlik hajmni ortishi ham qon bosimini ortishiga, qon tomirlarining vaskulyar rezistentligini ortishi ham qon bosimini ortishiga olib kelishi mumkin bo'larkan. Aynan shu holatlar, ya'ni natriyning iste'molining ko'pligi, stress holatlari hisobiga bizda qon tomirlarida qarshiligi ortib turib yoki yurakning minutlik hajmini ortib turib, qon bosimini ortishiga sabab bo'lishini biz aytishimiz mumkin bo'lar ekan. Bu birlamchi, ya'ni essensial gipertenziyani rivojlanish mexanizmi edi. Endi ikkinchi gipertenziyaga keladigan bo'lsak, biz aytdikki, ikkinchi gipertenziya qaysidir organni, qaysidir tizimni zararlanishi hisobiga yuzaga keladi. Bu tizimlar asosan buyrak, endokrin tizimi, nevrologik kasalliklar, ba'zi bir, misol uchun, qon tomirlariga, ya'ni aortaga bog'liq bo'lgan kasalliklar, turli xil dorilar yoki uyqu apneyasi kabi kasalliklarga ega bo'lgan odamlarda arterial bosimni ortishini kuzatishimiz mumkin bo'lar ekan. Misol uchun, birinchi aytaylik, mana buyrak faoliyati buzilgan odamlarga murojaat qiladigan bo'lsak, biz bilamizki, buyrak faoliyati buzilganda unda shu glomerulyar filtratsiya, ya'ni GFR deb ataymiz, ya'ni glomerulyar filtratsiya pasaygan bo'ladi. Glomerulyar filtratsiya pasayganligi hisobiga buyrakda biz bilamizki, maxsus tizim bor, ya'ni renin, angiotenzin, aldosteron tizimi mavjud bo'ladi. Shuning hisobiga bu tizimni aktivlashuvi hisobiga bizda vazokonstriksiya, ya'ni biz bilamizki, renin, angiotenzin, aldosteron tizimining oxirgi mahsuloti bu aldosteron hisoblanadi. Aldosteron hisobiga birinchi navbatda natriy hamda suvning miqdori ortib ketishi mumkin yoki bo'lmasam uni qon tomirlar devoriga ta'siri hisobiga bizda uni qon bosimini ham ortishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Turli xil mexanizmlar hisobiga buni renin, angiotenzin, aldosteron tizimida alohida gaplashib o'tish mumkin. Xo'p, endi endokrin kasalliklarga murojaat qiladigan bo'lsak, birinchi qon bosimiga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir ko'rsatadigan bezimiz bu shu qalqonsimon bez hisoblanadi. Biz bilamizki, qalqonsimon bezdan ikki xil gormon ishlab chiqariladi. T3 hamda T4, ya'ni tireotironin hamda tiroksin gormonlari ishlab chiqariladi. Agar mabodo shu gormonlar miqdori ortishi hisobiga ham biz bilamizki, bularda to'g'ridan-to'g'ri ta'siri yurakning minutlik hajmiga ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni bularning miqdorining ortishi shu minutlik hajmni ortishiga olib kelar ekan va minutlik hajmni ortishi hisobiga biz bilamizki, qon bosimi ham ikki xil, ya'ni sistolik hamda diastolik bosimdan iborat bo'ladi. Agar yurakning minutlik hajmi ortadigan bo'lsa, qonning sistolik bosimi ortadi. Ya'ni sistolik bosim ortadi. Ya'ni bu 120/80 bo'ladigan bo'lsa, normada shu 120, ya'ni sistolik bosimni bildirib turadigan ko'rsatkich juda yuqorilab ketadi. Agar qachonki T3 hamda T4 gormonlari ishlab chiqarilishi kuchaysa, endi bu gormonlarning ishlab chiqarilishi kamayishi ham qon bosimini ortishiga olib kelishi mumkin bo'ladi. Qanday qilib deydigan bo'lsangiz, bu shunday olib keladiki, ya'ni bu gormonlarning vazifasi qon tomirlariga beradigan vazifasi qon tomirlarining ma'lum bir darajada kengayishini ta'minlab turadi. Agar bu gormonlar miqdori kamayib ketadigan bo'lsa, qon tomirlar vazokonstriksiyaga uchrab boradi yoki boshqacha qilib aytganda, shu yana qon tomirlarining sistemik vaskulyar rezistentligi ortib ketadi. Ortib ketish hisobiga biz aytdikki, bular ham to'g'ridan-to'g'ri qon bosimini ortishiga sabab bo'lishi mumkin bo'ladi.
Endi bunda qaysi bir bosim deydigan bo'lsangiz, bunda diastolik bosim ortadi. Diastolik bosimni ortishini kuzatishimiz mumkin bo'lar ekan. Xo'p, endi keyingi bezimiz bu buyrak usti bezi hisoblanadi. Buyrak usti bezini ham aynan postloq qismidan chiqadigan gormonlarimiz, ya'ni misol uchun aytishimiz mumkin aldosteron gormoni, ya'ni mineral kortikoid sifatida ishlab chiqariladigan kortizol gormoni yoki shu buyrak usti bezining mag'iz qismidan ishlab chiqariladigan non-epinefrin yoki epinefrin gormonlari ham bu qon tomirlar devoriga yoki umuman olganda qon bosimiga ta'sir ko'rsatishi mumkin. Bu gormonlarning sintezini ortishi ham bizga shu qon bosimini ortishiga sabab bo'lib qolishi mumkin bo'lar ekan. Demak, bularning umumiy holat ta'siri qon bosimini ortishiga olib keladi. Endi qaysi kasalliklarda deb so'rab qolishingiz mumkin. Ya'ni aldosteronni sintezini ortishi biz kuzatamiz giperaldosteronizm kasalligida. Kortizolning miqdorini ortishi, misol uchun Cushing sindromida yoki Cushing kasalligida uchrashi mumkin. Epinefrin hamda non-epinefrin ishlab chiqarilishini ortishi bizda maxsus feoxromatitoma degan kasallik mavjud bor. Bu feoxromatitoma kasalligida epinefrin hamda non-epinefrin ishlab chiqarilishi ortadi. Endi biz bilamizki, epinefrin yoki adrenalin, noradrenalin simpatik nerv sistemasining aktivligini oshirib olish hisobiga bizda qon bosimini ko'tarishi mumkin bo'ladi. Xo'p, endi keyingi tizim bu nevrologik kasalliklar. Qanday nevrologik kasalliklar deb aytishingiz mumkin, chunki nevrologik kasalliklar turlari ko'p. Bizda qon bosimini ortishiga olib keladigan nevrologik kasalliklar albatta shu intrakranial bosim, ya'ni intrakranial bosimni ortishiga ko'tarilishi kerak bo'ladi. Ya'ni biz bilamizki, intrakranial bosimni ortish hisobiga maxsus bizda triada yuzaga keladi. Bu triadaning nomini biz Cushing triadasi deb nomlaymiz. Cushing triadasi deb nomlaymiz. Ya'ni triada degani uchlik, ya'ni Cushing triadasida o'ziga xos bo'lgan 3 ta belgisi mavjud bo'lishi kerak bo'lar ekan. Birinchisi, ikkinchisi hamda uchinchisi. Birinchi belgi bu do'stlar yurak urish soni, ya'ni yurak urish soni. Ikkinchi ta'sir qiladigan belgi bu qonni bosimiga to'g'ridan-to'g'ri, hamda uchinchisi bu aritmik nafas. Aritmik nafas. Aynan shu uchala belgi Cushing triadasini tashkil qiladi. Ya'ni bunda Cushing triadasida intrakranial, ya'ni bosh miya ichidagi bosim ortish hisobiga yurak urish soni kamayadi, qon bosimi ortadi hamda bemorda aritmik nafas, ya'ni nafas ritmini buzilishini ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan. Xo'p, endi keyingisi bu aorta, umuman olganda qon tomirlariga bog'liq bo'lgan kasalliklar. Birinchisi bu aortaning koarktatsiyasi, ya'ni aorta koarktatsiyasi deganda shunaqa narsaki, ma'lum bir qismda aortaning diametri kichrayib qolgan bo'lishi mumkin bo'ladi. Qon bosimiga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir ko'rsatadigan qismi bu o'mrov osti qismidagi aortani agar diametri kichrayib ketadigan bo'lsa, aortani mana bu joyda ko'radigan bo'lsangiz, xo'p, mana bu joyda diametri kichraydi-da, aortaning oldingi qismlarida, bu chap qorincha deydigan bo'lsa, mana bu aortaning oldingi qismlaridagi bosim ortib ketadi. Endi shuni hisobiga bizda agar aorta koarktatsiyasi bo'ladigan bo'lsa, tananing yuqori qismida, ya'ni qo'lda o'lchaydigan bo'lsangiz, tananing aytaylik yuqori qismida bosim baland bo'ladi. Xo'p, endi aksincha pastki qismidachi, misol uchun oyoqdagi bosimni ko'radigan bo'lsak, endi bunda oyoqdagi bosim kam bo'ladi. Buni nima bilan izohlanadi deydigan bo'lsangiz, bu albatta mana bu joydagi aortani diametri kichrayib qolganligi hisobiga, aorta koarktatsiyasi hisobiga tananing pastki qismlariga qon kamroq boradi. O'sha hisobiga bosimni biz kamligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu ham o'ziga xos ahamiyatga ega, ya'ni tananing yuqori qismida bosim baland bo'lyapti, tananing pastki qismida bosim past bo'lib boryapti. Bu aynan shu aortaning koarktatsiyasiga bog'liq bo'lgan mexanizm hisoblanadi. Keyingi mexanizmimiz bu qon bosimiga ta'sir ko'rsatadigan dorilar ham mavjud bo'ladi yoki turli xil toksinlar, zaharlar ham mavjud bor. Endi bular qanaqa dorilar deydigan bo'lsangiz, bu dorilar to'g'ridan-to'g'ri shu simpatik nerv sistemasini qo'zg'atib yuborishi kerak bo'ladi. Shuni hisobiga biz bu simpatik nerv sistemasi aktivlashgandan keyin biz bilamizki, to'g'ridan-to'g'ri qon bosimini ortishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi.
Endi bu qanday dorilar deydigan bo'lsak, bu dorilar birinchi o'rinda amfetamin dorisi. Yoki kokain. Oddiy qilib aytganda. Demak, kokain bu shu simpatomimetiklar turiga kiradi, ya'ni markaziy nerv sistemasiga simpatik nerv sistemasini aktivlaydi. Shuning hisobiga simpatik nerv sistemasi aktivlashgandan keyin bu qon bosimini oshiradi. Nimani hisobiga deydigan bo'lsak, shu qon tomirlarni vazokonstriksiya qilib, qon tomirlarning sistemik vaskulyar rezistentligini oshirish orqali qon bosimini ko'tarib berar ekan. Keyingi sababi bu uyqu apneyasi bor bo'lgan bemorlarimiz, ya'ni uyqu apneyasi deganda bemor uyqu paytida gipoksiya hisobiga yuzi nafas olish qiyinlashib ketadi. Shuning hisobiga uyg'onib ketib qoladi. Bu uyqu apneyasi deyiladi. Endi uyqu apneyasi bo'lgan bemorlarda qanday qon bosimini oshiradi deydigan bo'lsangiz, uyqu apneyasi bo'lgan bemorlarda shu kislorod yetishmovchiligi paydo bo'ladi. Ya'ni birinchi navbatda ularda kislorod yetishmovchiligi apneya hisobiga. Endi bu kislorod yetishmovchiligi markaziy nerv sistemasidagi xemoretseptorlar sezish hisobiga bizda yana simpatik nerv sistemasi aktivlashadi. Simpatik nerv sistemasi aktivlashgandan keyin yana shu bizda vazokonstriksiya hisobiga qon bosimini ortishini kuzatishimiz mumkin bo'lar ekan. Demak, uyqu apneyasidagi mexanizm ham shu. Xo'p, endi qanaqa odamlarda uchraydi bu narsa deydigan bo'lsa, bu holat asosan semiz odamlarda ko'proq uchraydi. Natijada bemorlar shu bemorlar ko'radigan bo'lsangiz, xurray otadi bemorlar, vaqtinchalik bo'lmasa shu uyqu paytida nafasini to'xtab qolishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Shuning hisobiga ham bizda bu uyqu apneyasi deb nomlanadi. Bu bizda hozir sizlar bilan birlamchi hamda ikkilamchi gipertenziyaning yuzaga kelish sabablari, ular nimani hisobiga yuzaga keladi, qanday mexanizm asosida sodir bo'ladi, shuni ko'rib oldik. Endi mana bu jadvalda gipertenziyaning darajalari bor. Biz bilamizki, qon bosimi ham ikkiga bo'linadi. Sistolik hamda diastolik bosimdan iborat bo'ladi. Agar bemorda normal bosim bo'ladigan bo'lsa, bu bosim 120 ga 80 bo'lishi kerak bo'ladi. Yani 120 hamda 80 dan pastroq bo'lishi kerak bo'ladi. Endi pregipertenziya holatida qanday bo'ladi degan bo'lsangiz, bu holatda bemorimizning davleniyasi 130 ga 80 dan pastroq bo'lishi kerak bo'ladi. Xo'p, endi birinchi darajadagi gipertenziyada endi bemorimizning qon bosimi 140 ga 90 bo'lib qolishi kerak bo'ladi. Xo'p, bu holatda birinchi darajadagi gipertenziyada agar xuddi shunaqa holatda davleniyasi aniqlanib, bemorda qandaydir hamroh kasalligi bo'ladigan bo'lsa, bu antigipertenziv muolaja o'tkazishga bizga ko'rsatma hisoblanadi. Qo'rqmasdan boshlashimiz mumkin bo'ladi. Endi ikkinchi darajada bemorning qon bosimi 140 sistolik, 90 diastolik bosimdan baland bo'lishi kerak bo'ladi. Bunda bemorda sizga hech qanaqa hamroh kasalligi bormi, yo'qligi sizga tekshirib so'rab o'tirish shart emas. Bu to'g'ridan to'g'ri 2-3 marta tekshirib ko'ramiz. Shu holatda ham agar 140-90 dan baland chiqadigan bo'lsa, bu narsa to'g'ridan to'g'ri antigipertenziv muolajani o'tkazishga ko'rsatma hisoblanadi bizga. Endi ingliz tili adabiyotlarida ikki xil holat bor. Hypertensive urgency hamda emergency degan holatlarimiz bo'ladi. Bu holatlarning umumiy belgisi ikkala holatda ham arterial qon bosimi 180 hamda 120 dan baland bo'lib ketadi. Xo'p, endi buni qanday qilib bir-biridan ajratib olamiz? Ya'ni qachon hypertensive urgency, qachon hypertensive emergency holati deb aytamiz deydigan bo'lsa, bu holat shu arterial gipertenziya hisobiga qaysidir target organ zararlandimi yoki zararlanmadimi, shunga bog'liq holatda ajratiladi. Agar qon bosimiga bog'liq holatda qaysidir organ, misol uchun yurak kasalligi bo'lishi mumkin, ko'z qon tomirlari, retinopatiyalar kuzatilgan bo'lsa, bu holatda hypertensive emergency, ya'ni qaysidir organ zararlandi arterial gipertenziya hisobiga. Yoki arterial gipertenziya hisobiga qaysidir organimiz zararlanmagan bo'ladigan bo'lsa, endi bu holatda hypertensive urgency deb nomlaymiz ekan. Endi biz hozir sizlar bilan hypertensive emergency, ya'ni organ zararlanish holatlarini ko'ramiz. Ya'ni qanday organlar zararlanishi mumkin arterial gipertenziya hisobiga. Birinchi bo'lib bu kardiovaskulyar kasalliklar, ya'ni yurak qon tomirlarida o'zida ham turli xil zararlanishlar kuzatilishi mumkin bo'lar ekan. Hozir buni sal kichraytiramiz. Xo'p, kardiovaskulyar tizimdagi o'zgarishlar birinchi bo'lib yurak yetishmovchiligi kuzatilishi mumkin bo'ladi.
qanday qilib deydigan bo'lsangiz, yurak yetishmovchiligida bizda bilamizki, mana bu joyda afterload, ya'ni qon bosimi ko'tarilishiga afterload hisobiga qon bosimi ortadi. Afterload degani nima deydigan bo'lsangiz, afterload degani bu yurakdan chiqayotgan qonga qon tomirlarining qarshiligini afterload, rus adabiyotlarida post nagruzka deb nomlaganmiz. Post nagruzkani ortish hisobiga bizda shu bilamizki, to'g'ridan to'g'ri bu narsa qon tomirlarida sistemik rezistentligini oshiradi. Sistemik rezistentlik ortgandan keyin biz bilamizki, qon bosimi to'g'ridan to'g'ri ko'tariladi. Qon bosimi ko'tarildi. Xo'p, endi nima bo'ladi deydigan bo'lsangiz, bu holatda bemorimizda yuragi qiynalib ishlaydi, chunki ular qon tomirlari qarshiligi ortganligi yo vazokonstriksiya yoki qon tomirlari qalinlashib ketganligi hisobiga yurak qattiq ishlaganligi hisobiga bizda shu chap qorinchada gipertrofiya holatini, ya'ni left ventricular hypertrophy holatini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi gipertrofiya holatining yomon tomoni, agarki qon tomirlar yurakning devorlari qalinlashsa, yurakning kameralarini hajmi kichrayib ketadi. Hajmi kichraygandan keyin yurakda qon bilan to'lish kamayadi hamda shu holatda bemorda biz bilan qanday yurak yetishmovchiligi, ya'ni diastolik yurak yetishmovchiligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Aynan shu diastolik yurak yetishmovchiligi afterloadni ortishi bilan bog'liq holatda o'rgatiladi. Xo'p, keyingi kardiovaskular kasalliklar yoki asorat deb aytadigan bo'lsak, bu ateroskleroz rivojlanishi. Ateroskleroz rivojlanish xavfini oshirib boradi arterial gipertenziya. Endi ateroskleroz rivojlangandan keyin ateroskleroz biz bilamizki, mana bu joyda qon tomirlar orqali qon harakatini kamaytiradi. Agar bu ateroskleroz holatda yurakning koronar qon tomirlarida amalga oshgan bo'lsa, koronar qon aylanishi kamayadi. Bu navbat hisobiga kislorodda dastavkasi, ya'ni qon tomirlariga yetkazib berilishi kamayganligi hisobiga yurakda turli xil o'zgarishlar kuzatilishi mumkin. Birinchi o'zgarish bu stenokardiya holatini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Yoki ishemiya bo'lishi mumkin. Umumiy holatda ishemiya kuzatiladi. Ishemiya hisobi yoki stenokardiya yoki miokard infarktini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Nimani hisobiga bo'lyapti? Bu holatda shu koronar plakchalar paydo bo'lyapti. Koronar qon tomirlarida aterosklerotik plakcha, agar mabodo ular yorilib ketadigan bo'lsa, koronar qon tomirlari bu joyda yorilib ketdi, tasavvur qiling. Koronar qon tomir yopilib qoldi. Yopilib qolgandan keyin shu yurakda miokardlarini shu kislorodni perfuziyasi kamayapti. Natijada shu muskullarni nekrozi, miokard infarktini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Endi bu holatda bemorda ko'krak qafasida kuchli og'riq, EKG qilinadigan bo'lsa, ST elevatsiyasini, biokimik tekshiruvlarda troponin miqdorining ortishini kuzatishimiz mumkin bo'lar ekan. Endi mabodo ateroskleroz holati boshqa periferik qon tomirlarda bo'lsa-chi, misol uchun oyoqlarda tasavvur qiling. Oyoqlarda bo'ladigan bo'lsa, mana bu joyda aterosklerotik plakcha bor. Bu qolgan qismda qonning harakati sekinlashib ketadi, kamayib ketadi. Endi bu kamaygan joyda, mana bu joylarda kislorod kamligi, qon kamligi hisobiga bu organlarda to'qimalarni qon bilan perfuziyasi kamayganligi hisobiga o'sha yerdagi muskullar, terini qon bilan ta'minlanishi kamayadi. Shu holatda bemorda shu oyog'ining pastki qismlarida og'riq, shu qismda puls kamayganligi yoki yaralar paydo bo'lishi mumkin bo'ladi hamda uvishish, ya'ni paresteziya holatini ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan. Xo'p, keyingi asoratlar bu nevrologik holatlar. Nevrologik holatlar qanaqa bo'ladi? Aynan shu nevrologik asoratlarning yuzaga kelishi ham qon tomirlarida aterosklerozning rivojlanishi bilan bog'liq holatda tushuntiriladi. Xo'p, mana misol uchun tasavvur qiling, mana ateroskleroz rivojlandi. Bu qon tomir aynan shu bosh miyani, orqa miyani qon bilan ta'minlaydigan qon tomirda yuzaga keldi ateroskleroz. Bu holatda misol uchun mana bu joyda biz aytaylik, karotid qon tomirlarida yoki vertebral, intrakranial qon tomirlarida bo'ladigan bo'lsa, bosh miyani kislorod bilan dastavkasi buziladi. Natijada bosh miyada o'sha yerda ishemiya, infarkt holatlarini kuzatishimiz mumkin bo'lar ekan. Bunda nima bo'ladi? Ateroskleroz bo'lyapti. Mana bu joyda ko'ryapsiz, ateroskleroz bo'lish hisobiga bu joyda bizda
shu uyqu arteriyalarimizda, mana bu joyda uyqu arteriyasi deydigan bo'lsak, buni uyqu arteriyasida skleroz kuzatiladi. Ya'ni skleroz holati, biriktiruvchi to'qima o'sish holatini ko'ramiz biz. Bu biriktiruvchi to'qima o'sgandan keyin to'qimani umumiy olganda kislorod bilan yoki qon bilan ta'minlanishi buziladi. Bizda turli xil nevrologik holatlar, og'riq yoki turli xil nevrologik belgilarni kuzatishimiz mumkin bo'lar ekan. Xo'p, agar mabodo ateroskleroz bo'ldi bosh miyada yoki va shuni hisob yana qon bosimi qattiq ko'tarilib ketadigan bo'lsa, bizda cerebrovaskulyar buzilishlarni ham kuzatishimiz mumkin bo'lar ekan. Cerebrovaskulyar buzilishlar. Endi eng og'ir asoratlardan biri bu bosh miyadagi qon tomirni yorilib ketishi. Mana bu joyda yorilib ketgandan keyin qon bosh miya to'qimasiga quyilib qolganda, biz bilamizki, miya ichida qon quyulishlarini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Qon quyilib boradi. Shunday hisobga bizda cerebrovaskulyar buzilishlar kuzatiladi. Misol uchun bosh miyada qattiq og'riq, turli xil nevrologik belgilarni biz ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan. Xo'p, endi keyingisi bu buyrakka bog'liq bo'lgan, ya'ni renal asoratlar. Bu holat qachon bo'ladi? Bu holat bizda mana qon bosimi baland bo'lganda, shu qon bosimi baland bo'lganda buyrakka kelayotgan qonni tezligi ko'p bo'ladi. Ya'ni bizda bu holatda glomerulyar filtratsiya kuchayib ketadi. Glomerulyar filtratsiya kuchaygandan keyin aynan shu jarayonni kompensatsiya qilish uchun shu glomerulyusga kelayotgan afferent qon tomirida skleroz holati, ya'ni qalinlashuvi kuzatiladi. Nima maqsad bu? Shu glomerulyusni qon bilan ta'minlanishini kamaytirish. O'zi kompensator mexanizm sifatida ishga keladi. Endi qanaqa bo'ladi degan bo'lsangiz, skleroz hisobiga qon oqimi endi kamayib ketib boradi. Mana bu joyda biz aytdik, ya'ni yozib ketaveraylik, qon tomirida sklerozi bo'ldi. Skleroz bo'lgandan keyin qon oqimi kamayib ketdi. Bu holatda bizda ishemiya yuzaga keladi. Ishemiya yuzaga keldi. Endi ishemiya hisobiga buyrak o'zini faoliyatini bajara olmay qoladi, ya'ni buyrak zararlanib qoladi. Endi bu zararlanishni ham biz ikkiga bo'lishimiz mumkin. Ikkiga bo'lib oladigan bo'lsak, birinchi turini biz o'tkir buyrak yetishmovchiligi deymiz. Ikkinchi tur surunkali buyrak yetishmovchiligi bo'lishi mumkin bo'ladi. Endi o'tkir buyrak yetishmovchiligida uchraydigan yana bitta muhim belgilardan biri bu gematuriya holati. Gematuriya holatini kuzatamiz. Endi gematuriya qachon kuzatiladi deydigan bo'lsangiz, biz aytdikki, mana bu joyda shu qon tomirlarni, ya'ni glomerulyusni qon bilan ta'minlaydigan qon tomirlar skleroz bo'lganda, bu qon tomirlar yorilib ketib qolishi mumkin. Natijada shu glomerulyusga eritrotsitlarning chiqib turib, biz ko'rishimiz mumkinki, siydikda eritrotsitlarning paydo bo'lishi, ya'ni gematuriya holatini biz ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan. Xo'p, keyingi oxirgi zararlanish bu retinal zararlanish, ya'ni ko'zda kuzatiladigan, ya'ni retinal to'qimalarda kislorod bilan ta'minlanadigan qon tomirlar skleroz bo'lib qolganda, bu misol uchun mana bu joyda skleroz bo'lyapti. Bu joy retinal to'qimalarda qon bilan ta'minlanadigan qon tomirni aytadigan bo'lsak, qon bosimi ortishi hisobiga qon quyilib qoladi va oxir-oqibat bizda mana shu yerda shishlarni ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan. Xo'p, klinik belgilar sifatida nimalar kuzatiladi? Xira ko'rish, xira bo'lib qolishi mumkin yoki yaxshi ko'rish qobiliyati progressiv kamayib, pasayib ketgan bo'lsa, bu holatda shu arterial gipertenziyani shu target organ damage deyiladi ingliz tilida, hypertensive emergency hisobiga retinopatiyani yuzaga keltirganligini dalolat beradi. Xo'p, endi biz sizlar bilan hozir arterial gipertenziyaga tashxis qo'yishni o'rganamiz. Tashxis qo'yish quyidagicha bo'ladi. Xo'p, diagnostika qilayotganda birinchi navbatda ikkala qo'lda o'lchab ko'rish kerak. O'lchab ko'rilganda agar davleniyasi haqiqatda 120/80 yoki 130/90 dan baland bo'ladigan bo'lsa, bemorga aytish kerak. 1 yoki 4 haftadan keyin shifokorga kelish kerak bo'ladi. Kelgandan keyin yana ikkala qo'lda o'lchab ko'radigan bo'lsangiz, yana arterial gipertenziya aniqlanadigan bo'lsa, endi siz haqiqatda shu arterial gipertenziya tashxisini qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Va bitta narsani esdan chiqarmaslik kerakki, shu arterial gipertenziya tashxisini qo'yishdan oldin maxsus yana belgi bor. Buni biz shu oq xalat belgisi ham deb ataymiz. Oq xalat gipertenziyasi deb nomlanadi. Bu nima deydigan bo'lsangiz, shunaqa bemorlarimiz bo'ladiki, ularda misol uchun normal bo'ladi. Uyda agar shu bemorda
bemorni davleniyasini ko'radigan bo'lsangiz, normal bo'laveradi. Agar shu bemor yana shifoxonaga keladigan bo'lsa, shifokor tomonidan davleniyasi o'lchanadigan bo'lsa, bunda davleniyasi baland bo'lib ketishi mumkin bo'ladi. Shuni hisobga biz buni oq xalat gipertenziyasi deb nomlaymiz. Bu holatda nima qilish kerak? Uyda shu bemorni davleniyasini, ya'ni qon bosimini nazorat qilishimiz kerak bo'ladi. Agar uyda bir xilda normal holatda yuradigan bo'lsa, biz buni oq xalat gipertenziyasi deb nomlaymiz. Xo'p, endi agar arterial gipertenziyasi bo'lgan bemorni davleniyasi 180, 120 dan baland bo'lib ketadigan bo'lsa, biz bunda gipertenziv kriz holati deymiz. Bu ham ikki guruhga bo'linishi mumkin. Agar qo'shimcha organni zararlanishi bo'lmaydigan bo'lsa, hypertensive urgency, qo'shimcha organ zararlanishi mumkin bo'ladigan bo'lsa, biz buni hypertensive emergency holati deb nomlaymiz ekan. Xo'p, keyingi slaydda biz sizlar bilan shu arterial gipertenziyani davolash, ya'ni qisman bo'lsa ham davolashni aytib ketamiz. Biz buni bosqichlariga bo'lgan holatda aytamiz. Ya'ni normal holatda nima qilish kerak? Pregipertenziya birinchi hamda ikkinchi bosqichda qanday chora-tadbirlar ko'rishimiz kerakligini aytamiz. Biz aytdikki, pregipertenziya holatda 130 hamda 80 bo'lib turadi. Bu holatda vazn tashlash kerak, bemor dieta qilish kerak. Ya'ni dieta qilib nima qilish kerak? Qattiq qovurilgan yoki tuz iste'molini kamaytirish kerak, alkogolni kamaytirish kerak hamda jismoniy mashq. Umumiy olganda hayot sifatini yaxshilashimiz kerak bemorda. Xo'p, endi birinchi bosqichda gipertenziya bo'lganda biz aytdikki, birinchi bosqichda antigipertenziv muolajani amalga oshirish uchun bemorda qandaydir shu hamroh kasalligi mavjud bo'lishi kerak bo'ladi. Hayot sifatini yaxshilashdan tashqari, agar aterosklerotik yurak qon tomir kasalligi, ya'ni o'sha hamroh kasalligi bo'ladigan bo'lsa, antigipertenziv dorilar beramiz. Misol uchun APF 1 ingibitorlari, angiotensin retseptor blokatorlari, tiazidlar, kalsiy kanal blokatorlarini berishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, endi ikkinchi bosqichga o'tgan bo'ladigan bo'lsa, ya'ni 140, 190, 140 ga 90 dan baland chiqadigan bo'lsa bemorda hayot sifatini yaxshilashdan tashqari sirazu shu antigipertenziv dorilar berishimiz kerak. Tiazidlar, ya'ni diuretiklar, kalsiy kanal blokatorlari, APF 1 ingibitori yoki angiotensin retseptor blokatorlaridan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bu sizlar bilan bugun biz arterial gipertenziya haqida gaplashib o'tdik. Bu slaydlar haqidagi notlarga sizga kerak bo'ladigan bo'lsa, qiziq bo'ladigan bo'lsa, albatta kanalimizga o'tib, kanalimizga a'zo bo'lib, kanalimizdan bemalol foydalanishingiz mumkin. Hammaga rahmat, sog' bo'ling.